bugün final. Final game yetip geldik. Ben ozu kaç davlatla final geç. Başkan kullandı. Allah görürsün aç kere Allah hakikaten. Şunusu menge yokmadı. Да, вы сами слышите, что творится сейчас. Слава Богу, что дома, как говорится, и стены помогают. Наконец-то мы вышли в ринг и победили. Мен күчү жок деп ойлоймун. Вот видите, призер чемпионата России. Я подчеркнул, что уже сегодня... Все справедливо. Да, абсолютно справедливо. Да, молодец. Поздравляю. Ko'proq mehnat talab qilinadimi yoki talantmi? Aynan shu boks sportida. Bahadır Jalolov. Tebriklerim var. Yani çünkü Moşni boy böyle mazak ile like diyor bu ile. Hem internette fikirler diyor zile. E'tibor ingizga Sankt-Peterburg shahridagi R3 Maximus Gym yangi sport klub ochilganligini ma'lum qilmoqchimiz. Murabbiylik vazifasida esa juda ham ko'plab shogirdlarni katta sport maydonlariga olib chiqqan mashhur jangchi Maksim Kuldashev. Siz o'zingiz yoki farzandingiz bilan kelib ushbu sport klubida sizga qulay bo'lgan vaqtda shug'ullanishingiz mumkin. Bizning manzil Yelizarskaya metro bekati yaqinida joylashgan bo'lib, Prospekt Yelizarova 36-uy. Keling, shug'ullaning va unutmang. Sport sog'lik garovi.
Demak, hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmon Rustam. Sviyazda Sankt-Peterburg shahridan chiqyapmiz. Do'stlar, ushbu video rolikni qo'llab-quvvatlash uchun bittadan like qo'yib, o'zingizlarni kommentariyaga fikrlaringizni yozsanglar, bundan faqatgina xursand bo'lib qolardik. Chunki do'stlar, bugun Kuba gubernatori Sankt-Peterburg shahrida har yili bo'lib o'tardi, lekin ma'lum bir sabablarga ko'ra karantin bo'lganligi uchun bo'lmadi bu turnirlar, lekin hozir kunda mana bo'lyapti. Bu turnirga juda ham ko'p davlatlardan kelishadi boksyorlar. Bizda ham nomer 1 bokschilarimiz kelgan. Shu bilan bir qatorda Rossiyani jahon chempionlari, olimpiyski chempionlar, Qozog'istonni olimpiyski chempionlari, jahon chempionlari Kuba bu yil kelmayapti, shunchaki yo'l yopiq bo'lganligi uchun Kuba uchib kela olmagan. Lekin o'zingizlar xabarlar bor, dunyo bo'yicha o'zbek boksi nomer 1. Bu turnirda do'stlar, finalga 5 ta bizning sportchimiz chiqdi, boksyorlar. Do'stlar, bularni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Bugun 5 ta odamdan balki 5 ovi ham yutsa 5 ta oltin medalni qo'lga kiritamiz. Hamma-hammasini o'zingizlar ko'rib guvohi bo'lasizlar. O'ylaymanki, biz bilan qolasizlar va mushin qilib like'larni bosib tashlaysizlar. Qani bo'lsam ketdik. Final hamma bolalarga omad, xudo xolasa mana 5 ta boksyorimiz chiqdi. Xudo xolasa mana kelib balet qilinglar, harakat qilamiz oltin medal olishga. Bugun finalga ham yetib keldik, Allohga shukr. Xudo xolasa yaxshi janglar bo'ladi, bolalarning astrenasi yaxshi. O'ylayman, yaxshi janglar ko'rsatishadi. Bu yoq endi sudyalarga insof bersin. To'g'rimi Nodirboy? Xudo xolasa biz qo'limizdan kelgancha bolalarimiz kecha juda ham zo'r janglar ko'rsatdi, Nodir hammas. O'ylayman, bugun undan ham zo'r bo'ladi. Nimaga? O'sha bolalarimiz ochilib oldi, ringda chusut qildi. Xudo xolasa, bugun undan ham yaxshi janglar bo'ladi deb o'ylayman, xudo xolasa. 5 ta bolamiz ishlaydi, 5 kilo ham tayyor. Xudo xolasa, 5 kas, bekam ko'z. Yana shuni Rossiyadagi yurtdoshlarimizga shu rahmat aytmoqchi edimki, chunki o'zlarini vaqtini ayamasdan mana hozir Yekaterinburgdan uchib kelishdi, mana mana bu yerda turishibdi, mushtim. Moskvadan uchib kelishdi bolalar. Novosibirskidan, juda ham ko'p shaharlardan uchib kelishdi, shu boks ko'raman, bolalarni ko'raman deb. Biz bundan juda ham xursandmiz. Bundan dalolat beradiki, bizni pandemiyaga qaramasdan bolalarimiz, shu vatandoshlarimiz bizni hali ham qo'llab-quvvatlab yotibdi. O'ylaymanki, ularni ham xursand qilamiz degan umiddamiz. Chiroyli janglarimiz bilan. Bu narsaga bolalarimiz ham, murabbiylar ham, doktor ham hamma tayyor. Bugün finalga ham yetib keldik. Finalga. Endi 10 kishi kelgan bo'lsak, yarim bolalarimiz yetib keldi 5 ta. Tayyorgarlik yaxshi, hech kimda travma, hech kimda jarohat yo'q. Hammasi reja asosida ketyapti. O'ylaymanki, bolalar borini beradi, chunki bitta qadam qoldi. Borini beradi, shu yerdan oltin medal olib ketishga. Chunki chempion boshqa, finalist boshqa, chempionning o'rni boshqa. Shuning uchun ular buni tushunadi. Har taraflama atmosferasiz bu nimani yaxshi tushunib ringga chiqishadi. Atmosfera ko'rganlaringda juda yaxshi. Zal vabshe chiroyli. Endi bu zalda birinchi marta bo'lishim o'zim. Oldin bu yerda yoshlar o'rtasida jahon chempionati o'tkazilgan. Bizning bolalarimiz ko'piga tanish bu arena. Nastroy qanday?
Şimdi Nastro bana kütü yakın mısın? Aha. Kudu'ya yakın. Beştesi bana finalde. Yani o zaman kaç kaç davlatla finalga çıktı? Yine işte Mayıslar finalga çıktı. O zaman 15'li memleketke geliydi. 15'li memleketten Özbekistan, Rusya, Kazakistan, bitti Belarusya'dan. Finalga çıkıştı. Aha. Başkalar? Kuzu çekildi. Bizden 5'te finalist kudu olursa. Bizden 5'te finalist. Yani şansla hakkıda yapacağız. 5'te finalistimizden ne işte birinci ürün oladı? Yani boksiyonlarda bir tepeki orta var da. Boksiyonlarda pakaj ring. Ring. Fakat ring görsede. Ring araklaydı. Başka... O da turnirde görüp, turnir hakkında fikrinizi aitseniz. Kichkina zalda o'tkazildi. Ha. Shunisi menga yoqmadi. Nimaga? Chunki bayram bayramdek bo'lish kerak-da. A bugun mana finalni ko'rdingiz. Qancha odam juda ham chiroyli. Shu bayramni boshidan qilsam zo'r bo'lardi. Boshqacha bo'lardi. Boshqacha bo'lardi. Ular sal cho'chidimi deyman o'zbeklardan shu ko'p o'zbek kirib oladi deb. Finalga deb fotoga. Endi o'shaning uchun aynen ne yapayımız şimdi? Şunsu gelmiş şükür. 5'te finalde bu yaman neticemiz. Avvalan var bizge can ötküzüş kere gidip. Bollarımız can ötküzü oldu. Çünkü olduğumuzda Asya'ya oturduk da. Asya'dan gelin olimpiyada. Anası papalağım ötü sen bana. Gabi o. Boruyla şükür. Öyleymen ki verdiğim fanatlarımız kegen. Bizi böyle kuvvetlaydı. Ağabey sporçularımız. Doğru olsun. Adışı. Rahmat ağabey. Boruyla şükür. Evet. Sağ ol. Sağımız Özbek fanatlarına katta rahmet aydın. Şimdi bizden kolla kuvvetlap, sizlerin yordamlarında, ne gelmedi? Sizler ben şimdi yorultup, sizlerini çakırıp yerine, sizlerin yordamlarında gelip, bizden kolla kuvvetlap, bizden çempiyonlukta asosiy davet kılıyetkenler için katta rahmet. Kolla kuvvetlap, zor boy böyledi bugün. Yani Yekaterinburg, Ufalardan gittim bu fanatlar. Ben Özbekistan bayrağını uğrak olup, üstüde ol yurttu bayrağı kurtarıp geldim. Cüda körü kursan buldum. Biz razım geçtik bu arada. Biz memnunuz, biz razım geçtik. Çünkü bayrağımızda gördük. Köpçülükken şuna sahip durdum. Muhtemelen Tölkün Ağa. Şu Özbek sportını Özbekistan'da Rojlantret.com en katı insanlardan bittası. Ağa bunun için Adilin Rahmat. Sizi her bitti. Şogurtlar izi, isim, familiyası geçe. Hamasını yaştanıyımız. Bahadır Cal olup koştum Ağa bitti joydanımız. Bula hamaslardı mehnat ile. Rahmat, sizler gelin katta rahmat. Adı şey. Sportumuz, güzel ne versin, boksumuz, Rojlantret Çempiyonlar Kupi versin. Rahmat Ağa. Я представляю вашему вниманию второй бой вечера. Финальный поединок весовой категории до 60 килограмма. We're gonna make it.
bilmadin bo'l, oldi qo'liga bilmadin bo'l. Oldi qo'liga qara. Orqa qo'liga emas, oldi qo'liga qara. Ana shu qo'liga qara. Ana shunda. Ay yaxshi, molodets. Kuchang ursin, kuchang ursin. Yengil tez, yengil tez. Ana shunda, ana shunda, yengil tez, o'yna, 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 yengil tez. Boshing bilan ketdi. Oy molodets. Oy molodets. Molodets. Yaxshi. Davay. Ana shunda olda chapga o'nga oldi shunaqa. Ana shunda olay. Ana shunda. Ana shunda qara. Chiqib ketasan, chiqib ketasan. Urma u yerda. Очень неплохо занимался кикбоксингом. Поэтому действительно разносторонний одаренный бокс. Красного угла, да-да-да, слышите? Вы слышите, что творится сейчас под сводами Сибур-арены? Альберт Батыргазиев. Дамы и господа, мы переходим к церемонии награждения. Так. Qanday bo'ldi boy? Turnir haqida nima deyolasiz? Turnir juda ham kuchli o'tdi. Endi saperingiz haqida. Sapering haqida revansh olmoqchi edim, o'xshamay qoldi. Azna jarohatim ham bor edi o'zi, o'qimas bo'ldi, jarohat olgandim. Men shu doktorimizga rahmat. Har kuni ukol qilib, shu boydan oldin ham ukol qilib, ikkita ukol qildi kecha bugun. Shu endi omad sal yetishmadi, keyin jarohat ham ta'sir qildi menimcha. Lekin nastroy bay bo'y edi, revansh olish nastroy edi. Endi nima deyman, xudoga shukr qilaman bunga ham. Har doim ham endi sportchi yutavermaydi. Mag'lubiyatni ham erkakka o'xshab tan olish kerak. Mag'lubiyatimizni yutishib bo'lmaydi. Yutishmaydi, erkakcha tan olaman. Gap yo'q, yutdi. Ay biz nima deydi? Aybim o'zim azina aybim o'sha jarohatim birinchisi o'zim. Ikkinchisi azina. Ikkinchisi qanday desam, azgina nimadir yetishmaganday bo'ldi. Kuch tomonidan, chunki bu 60 kg da endi birinchi marta chetga chiqsa. 3-chi musobaqa. 2 marta O'zbekistonda 60 da ishlaganim, 3-chi musobaqa. Endi bunga ham Allohga shukr. Hozir ana Nodir akani ko'rib xursand bo'ldim. Rostdan akalar, men birini ololmagan bo'lsam, shu Nodir aka, Miraz aka, Shahob aka o'z tushadi. Miraz aka, Nodir aka chempion bo'ldi. Xudo xolasa hozir Shahob aka tushadi, inshaalloh duo qilibman, chempion bo'lsinlar. Xudo xolasa. Hozir o'tishdan keyin Miraz aka tushadilar. Xudo xolasa. Inshaalloh ular g'alaba qozonsin. Xudo xolasa hammasi oldinda o'ylaymiz. Albatta. Hali ham aytyapman, ikkinchi o'rin yomon emas, lekin bir siziki edi-da. Endi bir siziki. Xudo xolasa hozir uyga borib, azna dam olib, o'z xatolarimiz ustida ishlaymiz. Va keyingi musobaqalarda bundan ham kuchli bo'lib, xudo xolasa shu darajaga kelishim kerakki, qanday desam, jarohat bo'lsa ham g'alaba qozonishga. Shuni ustidan ishlayman, xudo xolasa. Endi O'zbekiston Rossiyadagi muxlislarga katta rahmat deyman, qo'llab-quvvatlashga kelishdi boya ko'rdim. Endi ulardan uzr so'rayman, ularni naqalarini oqlolmadim. Xudo xolasa kelajakda xursand qilaman degan umiddaman. Nima bo'lgan taqdirda ham biz sizni qo'llab-quvvatlaymiz. Siz uchun har doim balet qilamiz. Lichnoma Xalak uchun. Toshkent bilan qo'llab 100 dan chiqdi. Allohu akbar. Omad. Omad.
maksimum qaldısa. Qaraçı moşni boy böyle mazaqla like to grubusila. Kommentarda fikirlər yazın. Дамы и господа, приветствуйте участников третьего боя вечера финального поединка. Весовой категории до 49 килограмма. И в красный угол добро пожаловать. Боксер из Узбекистана. По силам. Посмотрим, пока первый раунд прошел обоюдно острой манере, так что дальше посмотрим. А вот вы знаете, ну у нас всегда открытый комментарий. Мы... Пастан башла! Пастан урур! Япшир манга! Давай, давай, давай. Тортик тру! Ай, ясы молодец! Шинага, бреши номер бар, икки баб ишля! Поведение в ринге. Да, вот это сейчас, смотрите, у нас хорошие повторы. Но с другой стороны и пропускает, вот, да, как-то он так опасно так вести бой. Да, конечно, удары залетают. Тут Игорь немножко, мне кажется, ручки ему надо. Аякс, пастаур! Пастан башла, а, пастан! Нодер, хара, боши не гвалот. Нодер, чарчат, боши. Давление, давление. Давление, пастаур, аякс! А, ishlab tashla, ishlab tashla. Ishlab tashlaga ikki tushda. O'shanda ishla, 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 ishla. Ishla! Ha, yaxshi ishlar, ishlar. Molodets, mana shunday ishlab tashla. Yana ko'rdingmi, qisi bor, qisi bor. Ayo, pastdan ur. Ey! Начинает клинчевать, где-то уже подвязывать узбекского боксера. Но сейчас не просто приходится, и тот, и другой уже устали. Yaxshi, yaxshi, Nodir. Nodir, bordi, chiqib turib bir ikki. Dai, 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 dai. Chiqib turib. Ha? Ha, bordi. Oling joyga qo'y. Chiqib, chiqib. Yaxshi. Ay, molodets. Molodets, krasavchik. Davay, davay, davay. Yana, yana, ay, ishlab tasha. Ishlab tasha. Ha, pastdan. Ha, pastdan. Oling joyga qo'y. Ha, yaxshi, molodets. Ay, molodets. Yaxshi. Yaxshi, krasava, molodets. Четвертый бой. Судейская бригада в составе. Рефери Михаил Шашков, Россия. Боковые судьи. Первый стол Салтыков, Россия. Второй стол Губатаев, Россия. Третий стол Астахов, Россия. Четвертый стол Самарский, Россия. Боксер из красного угла. Все-таки красный. Да, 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 вы сами слышите, что творится сейчас. Вы слышите, знаете, такое впечатление, как будто боксерский спортсмен боксировал дома. Да, тоже да. Болельщиков здесь из Узбекистана много. Соглашусь с вами. Так, ваш сайт. Какой сайт-то? Какой сайт? Да, без... Дамы и господа, мы начинаем церемонию награждения победителей призера весовой категории до 60 килограмма. Для награждения приглашается председатель комитета по физической культуре и спорту.
Odurbek, yarın var tabiklerim ha. Maladez, zor çok ki bu. En az yine emotiyle hakkında kabul verirseniz. Turnir, Saperniges. Turnir cüdem alo derecede bu attı. Kurtu gezdi. Ama çempiyonlar. Hakkı Preçin Omanlı, Dura Baksörlü, Ali Bende, Mitin Zogan Baksörlü, Johan Cipiyonlar, Ali Pisk Cipiyonlu katlaşı attı. Tasarlatılı cüdük attı. Cüdük üçlü raktım diyor çünkü karami. Ustozlarımızdan o gitti. Vatanımızı arka oturup başımızı uzdan kıyam mekanatımızı Allah tamamen verilgen YouTube'a eriştiydi böyle. Ne madde siz özü YouTube izden siz köngülü istiyordu mu? Yok ki hali yana olduğuna koyup koygan maksatlarız bu mu? Hali elbette maksatlı kodtu. YouTube ile başlanışı. Dokalısı başka otları yine küçültürüp olduğundaki otken yine Osyo Çimpiyonatı'na katlaşıp yine bir bar Osyo Çimpiyonu bu ilişki. Bu da olası. Dokalısı hareket kılamadı. Zür. Şimdi hazır kundu bana biz komandini özümüzü ustozlara şöyle hakikaten bir iki oğuz kapırı verseniz. Kim sizi ustozuyuz? Bana şöyle hakikaten bir... Bana özü birinci ustozum. Rene Teki Yusuf'u, Rene Teki Yusuf kolasılardı şuğulan ama ya da ulege yani yordamçı, Beyzot'a Khedirif var şuğulan o gitlere, yani Zburnik hemen Glamni Trender, Marat'a Kurbanı yordamçıları, Nusuf Rahma Canuz Okunu, Torfan Kili Çiple ama Sibirgenlik'de bize başka adı uçuyordu şu ustozlarımı bergen kumeyleri uğurgetken Oğutları bulan, galiba kazandı, benim oyluyum. Gabi yok. Ustazlar siz buna kadar netice giriş kıyam. Gabi yok. Ama özellikle olmaz sizge her doyum gidek. YouTube'lamayın, hangi YouTube'lasın? Elbette bunu alakalı diyeti ötürüş kere. Uzbekistan, ahli Uzbekistan'ı kolla kuvvetli, daya muhlisle bir akiptir. Kudu Uzbekistan'da can kıyandı, böyle sen bu uğradı. Yoktu mu sizge? Elbette kolla kuvvetli. Like koyup, özellikle fikirler diyorsunuz. Sizge rahmat, zür, maladeyiz. Bana bu bu sizi mehnatınız. 5-10 ateriyiz. Rahmat, ödüksün. Gap yok. Слава Богу, что дома, как говорится, и стены помогают. Наконец-то мы вышли в ринг и победили. Ну вот, давайте вот сейчас, представляете, да, вот то, что вы говорите, а сейчас кульминация. Сейчас как раз кульминация. Да. Олимпийский чемпион. Очень титулованный, да, очень хороший боксер сейчас мира. Выходит. Давайте посмотрим вот этот выход. Хабибин Заиров. Он, кстати, мне признался, что хочет, конечно, стать двукратным олимпийским чемпионом, да? Ну, все возможно. Ну, наверное, все-таки комментатор, судья-информатор ошибся, да, потому что чемпионат вроде бы в 2020 году был, как я понимаю, Казахстан последний, да. Вот. Ну, может быть, нас поправят журналисты и комментаторы Казахстана, потому что здесь выступало сразу несколько. Ноги, ноги, ноги! Что бокс, бокс опять же мирового уровня у нас проходит. Мы видим, мы смотрим да, на вот боксеров, раз, на да. вот узбеков, на казахов. Это сейчас в топе. Ой, молодец! Молодец, сына. Форма до вас была, сына? Я пью, вообще я пью. Сынака, сынака, сынака. Шахов, давай, давай, давай. Шахов, сынака, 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 сынака. 30 секунд. Я отлина, кастан. Отлина. Торыдан, торыдан. Алок, алок, алок. Пинок, пинок, пинок. Да, да, да. И наши предсветы по заменению боксеру
что ж, Алексей, спасибо огромное. Я просто не имею больше права. Shahobiddin Zoirov, tabriklayman. Krasavchik, molodets, juda ham zo'r bo'l. Assalomu alaykum aka. O'zingizni tanishtirsangiz. Aha. Shahobiddinni trenerisiz, to'g'rimi? Buxorodan. Qanday sapernik haqida nima deya olasiz? Sapernik yaxshi edi, sapernikim zo'r. Birinchi marta tushdim. Yosh bola, aqlli, juda ham zo'r. Qozog'istonning birinchi nomerlaridan. Men undan kuchliroq deb bilaman, chunki biz o'zbek qovuni, doim O'zbekiston bayrog'ini ko'tarishimiz kerak. Bizni onamiz uyga kutmoqda, farzandlarimiz, muxlislarimiz kutmoqda. Birinchi o'chirda vatanimizning prezidentiga juda ham kattakon rahmat. Federatsiyadagi rahbarlarimizga kattakon rahmat, chunki bizani shunchalik shu davlatga uzatib, bizani qo'llab-quvvatlab yuribdilar. Ustozlarimizga rahmat, chunki biz oqladik deb o'ylaymiz, bu medallarimiz butun O'zbekiston xalqimizniki, bir meniki emas. O'ylaymanki, bundan keyin ham xudo xohlasa olimpiada o'yinlariga yana shunaqa oltin medallarni olib, O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib o'ylaymanki, chempion bo'lib uyga vatanimizga qaytamiz deb o'ylayman. Xudo xohlasa. Kelgan sizni qo'llab-quvvatlayotgan insonlarga nima deya olasiz? Mana bugun Sankt-Peterburgda juda ham ko'pchilikni ko'rdingiz. Juda ham ko'p muxlislarimizga mingdan ming kattakon rahmat deb aytaman. Chunki bu vatandoshlarimiz, bu medalim ham butun xalqimizniki, butun chetdagi muxlislarimizniki. Chunki bu muxlislarsiz biz hech kimmiz. Chunki mana shu muxlislarimiz bizni quvvatlab yutirib, Shahobiddin deb yutirganidan juda ham xursandman. Faxrlanaman shunaqa o'zbeklar bilet qilib, o'ylaymanki, bundan keyin ham shunaqa natijalarga erishamiz. Kelajakdagi orzular qanaqa? Dalcha qayerga? Provkami yo'q, olimpiadagami? Qayerga? Kelajakda niyatim shu olimpiadaga duxkratni olimpiyski chempion bo'lib, xudo xolasa. Tarixga kirmoqchiman, xudo xolasa inshaalloh olimpiadani yutsam, keyin aniq biladi. Professional yo boshqa ko'ramiz. Nima bo'lgan taqdirda ham biz sizlarni qo'llab-quvvatlaymiz. Biz sizlarni eng ashaddiy muxlislarimiz. Shu bilan birga yurtdoshlarimiz ham sizga katta rahmat bugungi emotsiya uchun, hammasi uchun. Aga sizga atdelni rahmat, shunaqangi shogirdlarni yetkazganingiz uchun. Rahmat. We got no fear, no.
вот видите, призер чемпионата России, так-то уже такие есть в копилочку успехи. Ну, Руслан Михайлович, вы потрясающе, вы профессионал, вы были не один год чемпионом мира. Ой, молодец! Ay yaxshi olishimiz kerak buni ishlash kerak. Ha. Ay yaxshi mana. Но это, кстати, чемпион мира. Я подчеркнул, что уже сегодня мы не раз об этом говорили, и вообще за неделю трансляции, что Миразибек Мирзахалилов чемпион мира, между прочим. Davada Murat ozgina to'rga tushsa ish tura qilmayapti. Razaz ikkita qorniga. Ha. Nima uni? To'rga tushgan. Ana ish narsa sendan cho'chib turibdi, ishlash kerak. Ha, yaxshi. Yana Murat. Ha, yaxshi. Oldi qon. Ha, yaxshi. Все справедливо, да, все абсолютно справедливо. Да, молодец. Да. Поздравляем его с этой замечательной победой. Молодец, чемпион мира присоединяет к своей победе. Доказал свой класс. Дмитрий Спивак тоже представитель России. Ему тоже аплодисменты дарят зрителей. Fanatım ana. Ne adı? Yaşımsız. Ne adı? Soğuklu, kayfiyatlı. Allah'ın razıya da geçkin. Özü, isterseniz eğer sizi kariyerini Rus, St. Petersburg şahırdan Kubu Gubernatör'dan bölüldü. Siz de alın mı? İmana yana Kubu Gubernatör'da birinci ürünün oldu.
Hayajon, emotsiya shu narsalar haqida ozgina aytsangiz. Hayajon, o'ta ham bilmasam bular. Hayajon kuchli. Nimaga desa, 2-chi bandda gubernator kubida chempion bo'ldim va karant butun dunyoga xabosta qo'ygan koronavirus pandemiyasi tarqalgandan keyin trenovkalarimiz to'g'risi uy sharoitida bo'lib, keyin zborda o'tib, musobaqalarga chiqarmagandik. Keyin sekin-sekin musobaqalarga chiqish boshladik. Bulgariyada musobaqa bo'lib o'tdi. Bulgariyada musobaqada 200 poyndim. Bu menga ancha nima desam bo'ladi. Motivatsiya bo'ldi. Ta'sir qildi. 200 poyganim ta'sir qildi. To'xtaman, yana ham shug'ullanishim kerak. Olimpiadaga xudo xolosa hech qancha vaqt qolmadi degan maqsad bilan trenovkani oldiga maqsad qo'ygan holda trenovka qilib mana xudoga shukr o'z mevasini ko'ryapman. Xudo xolosa Olimpiadada ham mana shunday rezultatlar qilishga harakat qilaman. Demak, kelajakdagi niyat Olimpiada. Albatta. Tushunarli. Endi mana qarangda, siz mana qanaqa ingdir baribir yo'lni bosib o'tdingiz aynan boksda. Mehnat ko'proq mehnat talab qilinadimi yoki talantmi aynan shu boks sportida? Boks degan boks sohasida ko'proq talantli bokschilar ham bor, mehnat qilib chiqargan bokschilar ham bor. Ikki toifaga bo'linadi. Mana masalan men mehnat qilib chiqqan sportsmenlar. Talant yo'q sizda. Talant yo'q. Faqat mehnat. Faqat oldiga yurib, raqibni sarosimaga solib, urib, yutish maqsadi. Aldash, tortib urish, yo hali himoyadagi 3-tali 4-tali urish degan narsa yo'q. Faqat oldiga oldiga yurib, urib, yutish maqsadi. Jos ko'tarlar. Krasavchik. Shuning ham men sizni bo'ylaringiz yoqadi. Rahmat. Bizni mana sizni kelib qo'llab-quvvatlagan podpishiklar haqida nima deya olasiz? 2018 qildingizmi shuni? Albatta, 2018 kelganimizda ham mana shunday balachilar nima desam bo'ladi, hisayajon bilan har bitta ringga chiqqanimizda ham o'zimizni vatanimizda bo'layotgandek his qilgandim. Hozir ham albatta mana shunday narsani his qilib, balachilarni baqirgani bu menga yana ham yutuq, motivatsiya berdi va yana oldiga maqsad qo'ygan holda ishladim. Balachilarni kuchi bilan, olqishlari bilan albatta g'alaba qozondim deb o'ylayman, xudo xolasa. Omadingiz bersin. Rahmat. Rahmat hammasi uchun, vaqe mochni bo'ldi. Поехала, бро. Рад видеть тебя. Взаимно, взаимно. Ну, рассказывай, как ощущения? Ну, слушай, турнир в этом году достаточно представительный. Не то чтобы много участников, но очень сильные бойцы приехали. Концентрат. Первых и номеров, уровень, да. Да, уровень всех сборных очень высокий. Первые номера, вот узбекская команда, да, достаточно сильный состав. Мы уже давно, вот, знаете, видимся на этом турнире. Сильные ребята, красивый бокс, классные бои. Тебе нравится, как бро, вот, ребята? Да я слежу и в соцсетях, да, в Инстаграме, в Ютубе за командой Узбекистана, как в олимпийском боксе, так и в профессиональном, да. Да. Мне интересно, мне нравится, как ребята боксируют, как тренеры работают, что-то для себя берут, так как являюсь тренером. Нет, да. Вот. И нет, поэтому слежу за командой, ребят знаю, ну, очень да. Импонирует. Из ребят кого-то симпатизируешь, а именно за кого-то в основном наблюдаешь и болеешь, хорошо. Мурожон, Ахмедалиев. Мне очень как нравится, она, да, мне очень-очень его стиль нравится. За его боями смотрю, да. Хасанбой Дусматов, да, вот тоже легковес, да, они сейчас вот на профиль вышли. Бахадир Джалолов, да, ну, очень представительный тяж, молодцы. Прям, я считаю, что лидер мирового бокса в этом супертяжелой весовой категории. Вот за его боями очень интересно смотреть. Вообще, я опять же говорю, вот вся команда, да, да. Ну, интересно смотреть. В каждом весе есть свой лидер, да, со своим каким-то стилем, со своими фишками, поэтому это очень интересно, да. Так что спасибо. Не, организацию вот в этом году я тоже увидел, мощно сделали одних вот, да, вот, они, да, на высшем. Вот, федерация прибавляет от года в год, они учитывают, как бы проводят работу над ошибками, да, чтобы да. было недоработать в предыдущем, в этом году они там каждым годом лучше сделали, улучшается, да. Завтра финал пройдет на большой арене, будет зрелище, почетных гостей много. Я думаю, завтра бои будут очень интересные. Да. Все дни они очень хорошие, да, такие заряженные были, братан. Я как бы от этого очень эмоции хорошие получил. Вот, все мои смотришь прям в таком напряжении. А вот, и когда участвуешь в этом и понимаешь, что такой турнир в Санкт-Петербурге нужен, и вообще в России нужен.
Не, организация, молодцы, им огромная благодарность, им спасибо, так что, бро, рад тебе, спасибо, да, рад, всегда рад, здесь. Красавчик, очень рад, да. Так что от души, ребят. Итак, друзья, Туркши, хозы, Altın medal sohu böldü, kempiyon bölüştü. Bir kişi fakat ikinci örneği oldu. Hozumana Bahodur Cala olup olan müce tevrgarlık öyle yaptı. Kursat siz mümkün. Потрясающе, друзья мои, я напоминаю, что мы сейчас с вами смотрим финал супертяжелой своей категории, и у нас сейчас... Ну а мы с вами давайте еще раз посмотрим вот лучшие моменты этого боя. Kendi çıkar gel. Bitti çıkar. Bitti çıkar. Hadi ya geldi geldi. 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 Хороший человек. Мы все равно это будет.
Дамы и господа, мы начинаем церемонию награждения победителя и призера группы губернатора Санкт-Петербурга весовой категории до 91 килограмма. Для награждения приглашается мастер спорта России вешней народного заслуга, чемпион мира по боксу среди апреля. Ну а за героями этого турнира. Итак, вот теперь уже мы. Ваня, пожалуйста, для ребят, это позови. Давай, болла, бладасы мне. Сюда подойдем. Пока дочь пойла, она была болла. Шошма, шошма, ладыги. Берда кипиш. Давай, давай. Бога, бладасы мне сяпты. Завтра, Валя. Это был конакетлый. Bahadır Jaloğlu. Tebriklerim var. Oğazı versin. Moşni boy. Rahmat. Ne diyorlar? Çempiyonat hakkı da? Çempiyonat diyeyim. Kutarın ruhtu ıttı kurduların. Ne masayım? Ne diyeyim? Saviyasayım. Cüdeyim balans. Rahmat kattakon bizi kolab kodla. Bana şu Rasyaniyem. O kaysıdır vloyetlerden kegen. Muhlislerimiz var. Samara, Ekaterinburg, Ramazan'dan gelip. Cüdeyim kursanmış. Bizi boksumuzu hürmat kılıp. Bizi muhlislik kegenlerine. Hammasaya kattakon rahmat. Uzbekistan vatanımıza turup. Bizi kolab kodla. Padeşke kütürgen. Yakınlarımızga, akukalarımızga, muhlislerimizga. Hammasiga rahmat aytaman. Xudo o'zi bu boshlanishi. İnşallah hali oldimizda bundan baland marralar turibdi. İnşallah harakat qilamiz oltin medal olishga. Rahmat hammalaringa qo'llab-quvvatlab turganlar. Omad bersin. Tabriklayman yana bir marta.